o'yinda Humoy Murtazoyevning yo'qligiga e'tibor berayotgandi. Zaxirada men boshida Kasyan tushmadi Buxoroda deb aytib o'tdim. Ashurmatovni ham bi rejasi bor edi hamkasbi singari. Hozir esa Eminov kirib bordi. Aldadi, yaxshi imkoniyat hosil qildi, gol urdi. Humoy Mirzo Eminov hisobni ochdi. Qanotdan uzatmani amalga oshirishga intilgandi. Burchak zarbasi Quvondi Quruziyev to'pni yetkazib berdi. Kurash davom etdi. Va hisob tenglashdi. Qadrli do'stlar, ikkinchi taym boshida hisob tenglashdi. Andri Chichinadze gol urdi. Kuzatamiz. Mana Quvondi Quruziyev to'pni ichkariga yetkazdi. Baland sakradi. Darvozabonni 52-ci daqiqada Fayzulla Jumanqo'ziyev ikkinchi kartochka olib, qizil kartochka bilan maydonni tark etgandi va hozir do'stlar, gol, Buxoro gol urdi. Bu butunlay kutilmagan holat yuzaga keldi. 80-81-ci daqiqada darvozabon to'pni tepiyapti oldinga va mana shunday tarzda hujum tashkil etildi va zarba darvozabon biroz oldinladi.